Assalomu alaykum, kanalimizga xush kelibsiz. Istiqlolchilik harakatining yirik namoyandalaridan biri Junaydxon nomi bizga yaxshi tanish. Ushbu videoda Junaydxonning harbiy hiylalari haqida so'z boradi. Junaydxon har bir navkarni o'zi sinab qo'shinga qabul qilar. Kattami kichikmi, guruhga bosh bo'lishga arzirli yigitni esa yanada qattiq imtihondan o'tkazardi. Navkarboshilikka nomzod bo'lgan yigitni keng omma oldidagi maydonga o'tirg'izar. Odamlaridan biriga imo qilsa, saksovulzordan mushtdek cho'g'ni olib, o'sha odamning tizzasi ustiga qo'yardi. Agar nomzod chidamsiz bo'lsa, dodlab yuborar va uni yana oddiy navkarlikka tushirishar ekan. Gohida tizzaga qo'yilgan cho'g'ni sezmaganday og'riqqa chidagan nomzod. Garchi hamma yoqni kuygan et hidi tutib ketsa-da, bardosh berib navkar boshi bo'lardi. Aynan navkarlardan ham zirak va chaqqon josuslarni Junaydxonning josuslik mahkamasi rahbari vazifasidagi Matchon to'ra yollagan. U tez-tez qishloqlarda bo'lib turar. Oltin evaziga ko'plab xufiyalarni o'ziga og'dirib olardi. Har bir josus 3 yoki 4 ta aloqachi orqali Junaydxonga ma'lumot yetkazib turar edi. Ko'pincha aloqachilar savodsiz bo'lgani bois, faqat belgilangan vazifani bajarar, nima qilayotgani haqida tasavvurga ega bo'lmasdi. Aloqachilar xabarlarni qovunning ichiga, chopon qatiga, aravalar, tarvuzning ichiga yashirib yetkazardi. Ular go'yo o'zlarini to'y yoki marakaga, kasal qarindoshini ko'rgani borishayotgan, hunarmandga aravasini tuzattirmoqchi bo'lgan dehqon, gohida darvish, daydi qiyofasida ko'rsatib, Junaydxon oldiga yetib borardi. Xon ham o'z maktublarini turli yo'llar bilan, hech bo'lmasa, bittasi yetib borar degan niyatda bir necha nusxada jo'natardi. Bir kuni 1924-yilning yanvarida Xivadagi Pishkanik darvozasi oldida dafn marosimi bo'ladi. Qariyalar va qarindoshlar va qo'shnilar tobutni ko'tarib, marhumni qal'a tashqarisidagi qabristondagi ota-onasi yoniga qo'yish uchun ketardi. Shahardan hech kimni tashqariga chiqarmaslik to'g'risida buyruq berilgan. Shuning uchun soqchilar darvozani ochishmaydi. Shunda bir guruh mulla va olomon marhumni o'z vaqtida dafn etish kerakligi haqida vaz nasihat qilib, dag'dag'a qilishadi. Nimadandir shubhalangan soqchilar bir guruh mirshabni chaqirib, tobutdagi marhumning kimligini tekshirmoqchi bo'lishadi. Olomon har qanday qarshilik ko'rsatmasin, mirshablar tobutni ochishadi. Qarashsa, tobutda tirik odam qo'rquvdan dag'dag' qaltirab yotardi. Tobut va soxta marhum tekshirilganida shahar mudofasining zaif tomonlari haqida Junaydxonga yetkazish lozim bo'lgan ma'lumot topiladi. Oradan 2 kun o'tib, Xiva qalasi qamali davom etayotgan paytda Saidjon qori minorasidan namozga chaqiriq eshitiladi. Lekin muazzinning bu galgi chaqirig'i umuman boshqacha edi. Allohu akbar, Allohu akbar so'zlaridan keyin muazzin arab tilida Junaydxon uchun kerakli xabarni, ya'ni qo'sha darvoza tomonga yur, shohimardon tomonga yur degan so'zlarni aytgandi. Shahar himoyachilari muazzinning g'alati so'zlarini eshitib, uni qo'lga oldilar. Aytilgan tomon, shohimardon va qo'sha darvozaga borgan himoyachilar josus muazzinning xabarini eshitib, qo'lida arkon bilan yuqoriga tirmashayotgan Junaydxon navkarlarga duch kelishadi. Bular Junaydxonning josuslik tarmog'i naqadar aql bovar qilmas usullarga boyligining ayrim tarixiy dalillari. Shu tufayli ham Junaydxon 1895-1932-yillargacha bo'lgan qariyb 40 yillik kurashda chorizm va bolsheviklar ustidan ko'plab g'alabalar qozongandi.